Bu dersimizde Davlat Test Markazi tomonidan taqdim etilgan 2022 yil uchun matematika fanidan namunaviy test topshiriqlari yechimlarini o'rganib chiqamiz. Birinchi misol: A, B, C turli tup sonlar bo'lsa, A ko'paytirilgan B ko'paytirilgan C ning eng kichik qiymatini toping. Demak, ko'paytmani T deb belgilab oldik. Mana shu ifodaning eng kichik qiymatini topishimiz kerak. Buning uchun eng kichik bo'lgan 3 ta turli tup sonlarni bir-biriga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Demak, T sonimizni minimum, ya'ni eng kichik qiymati teng bo'lar ekan, eng kichik tup son bizda 2 ga teng bo'ladi. Ko'paytiramiz. 2 dan keyingi eng kichik tup son 3, ko'paytiramiz. 3 dan keyingi eng kichik tup son 5 ga teng bo'ladi. Mana shu 3 ta sonni bir-biriga ko'paytiradigan bo'lsak, 30 ga teng bo'ladi. Demak, ko'paytmaning eng kichik qiymati 30 ga teng. To'g'ri javob B variantda joylashgan. İkinci misal A ve B natural sonlar için A taksim 7 plus B taksim 3 teng 5 tenglik o'rinli bo'lsa A sonining eng katta qiymatini toping. Yani A'nın maksimum qiymatini topishimiz kerak. Buning uchun mana bu berilgan tenglikdan A'nın qiymatini topishga harakat qilamiz. A taksim 7 teng bo'ladi 5 minus B taksim 3 ga. Endi bu yerdan A'ni topishimiz uchun tenglikni ikkala tomonini 7 ga ko'paytirib yuborishimiz kerak bo'ladi. Demak, chap tomonda A hosil bo'ladi. Barobar. Demak, o'ng tomonni 7 ga ko'paytirib yuboramiz. 5 kere 7 35 ga teng bo'ladi. Minus 7 b taqsim 3. Endi A va B sonlarimiz natural ekanligini hisobga olamiz. A natural son chiqishi uchun 7 b taqsim 3 sonimiz 35 dan kichik natural son bo'lishi kerak. Demak, 7 b taqsim 3 sonimiz. Demak, A eng katta qiymatga erishish uchun bu sonimiz eng kichik qiymatni qabul qilish kerak, ya'ni eng minimum qiymatini topishimiz kerak. 7b taqsim 3, demak, natural son chiqishi uchun B sonimiz 3 ga karrali bo'lgan eng kichik natural son bo'lishi kerak. Demak, B ning qiymati 3 ga karrali bo'lgan eng kichik natural son bu 3 ga teng bo'ladi. Demak, B 3 ga teng bo'lganda A maksimum qiymatga erishadi. Demak, A maksimum A ning eng katta qiymati, demak, teng bo'lar ekan 35 ayrilgan 7 taqsim 3 ko'paytirilgan B ning qiymati 3 ga teng. Barobar 35 minus 3 lar qisqarib ketadigan bo'lsa 7 ga teng bo'ladi. 35 dan 7 ni ayiradigan bo'lsak 28. Demak, A ning eng katta qiymati 28 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob C variantda joylashgan. 3-chi misol berilgan modulli ifodani x katta 2020 dan bo'lgan holat uchun hisoblang. Dastlab yaxshilab e'tibor qaratamiz. Bu ifodamizda jami 4040 ta modul qatnashgan. Demak, 4040 ta modul qatnashgan. Endi x katta 2020 dan degan shart berilganini hisobga oladigan bo'lsak, barcha modulning ichidagi turgan ifodalarning qiymati doimo musbat qiymatlarini qabul qiladi. Demak, eslab olamiz, modulning ichidagi turgan ifoda musbat qiymatlarini qabul qilsa, moduldan tashqariga shu ifodani o'zi chiqar edi. Demak, biz mana shu xotadan foydalanib, modul belgilarini hammasini tashlab yuborishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bizda x minus 1 qo'shilgan x plus 1 qo'shilgan x minus 2 qo'shilgan x plus 2 ifoda hosil bo'ladi. Qo'shilgan, demak, xuddi shu tartibda davom etadi. X minus 2020 qo'shilgan x plus 2020. Demak, mana shu ifodamizdagi barcha qarama-qarshi sonlar yig'indisi 0 ga teng bo'lib ketadi. Ya'ni minus 1 plus 1 0 bo'ladi. Minus 2 plus 2 0. Minus 2020 plus 2020 0. Demak, bizda jami 4040 ta modul qatnashganligi uchun jami 4040 ta x hosil bo'ladi. X qo'shilgan x qo'shilgan x qo'shilgan va hokazo. Demak, x lar soni bizda jami 4040 ta bo'ladi. 4040 ta x ning yig'indisi 4040 ko'paytirilgan x ga teng bo'ladi. Demak, berilgan modul ifodamizni hisoblaydigan bo'lsak, javob 4040 x ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javobimiz, demak, B variantda joylashgan. 4-chi misol: Alisher do'kondan donasi 1200 so'mdan bo'lgan ruchkalar va donasi 2400 so'mdan bo'lgan daftarlar sotib oldi. U ruchka va daftarlarni sotib olishda teng miqdorda pul sarflagan. Demak, ruchka uchun sarflangan umumiy pul daftar uchun sarflangan umumiy pulga teng ekan. Demak, 1200 so'mdan x dona ruchka sotib olgan bo'lsa, jami 1200 ko'paytirilgan x so'm pul sarflagan. Endi mana shu teng bo'lar ekan daftar uchun sarflangan umumiy pulga. 2400 so'mdan y dona sotib olgan bo'lsa, daftar uchun umumiy 2400 ko'paytirilgan y so'm pul sarflagan. Hamda u sotib olgan ruchkalar soni
daftarlar sonidan 5 tege ko'p. Demek u sotib olgan ruchkalar soni x dona. Mana shu daftarlar sonidan 5 tege ko'p ekan. Demek y'dan 5 tege ko'p. Mana shu tenglamalar sistemasini ishlab, Alisher nechta ruchka sotib olganligini aniqlashimiz kerak, ya'ni x'lar sonini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Birinchi tengligimizni ikkala tomonini 1200 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, x teng bo'ladi 2y ga. Sonra x'in o'rniga 2y'ni joylashtiradigan bo'lsak, 2y teng bo'lar ekan y plus 5 ga. Bu yerdan y 5 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Endi x'ni topadigan bo'lsak, 2y ga teng bo'ladi. 2 ko'paytirilgan 5. Javob esa 10 ga teng bo'ladi. Demak, Alisher do'kondan jami 10 ta ruchka sotib olgan. To'g'ri javob demak C variantda joylashgan. 5-chi misol, agar a sonimiz 2 plus ildiz ostida 5 ga teng bo'lsa, a kvadrat minus 4a plus 11 ifodani qiymatini toping. Demak, bizdan so'ralayotgan ifodani t deb belgilab oldik. Mana shu t ni qiymatini topishimiz kerak. Buning uchun bizga qisqa ko'paytirish formulasi kerak bo'ladi. A minus b ning qavs kvadrati teng bo'ladi a kvadrat minus 2ab plus b kvadratga. Demak, mana bu ifodamizdan ikkita son ayirmasini kvadratini, ya'ni to'la kvadratini ajratib olishga harakat qilamiz. Demak, t sonimiz teng bo'lar ekan a kvadrat, ya'ni birinchi sonning kvadrati minus 4a ni 2a ko'paytirilgan 2 ko'rinishida yozishimiz mumkin. Qo'shilgan, demak, e'tibor qaratamiz. Mana bu minus 2 formulada mavjud. A birinchi son, demak 2 bizda ikkinchi son bo'lar ekan. Qo'shishimiz kerak ikkinchi sonning kvadratini, demak 4 ga teng bo'ladi. Bizda plus 11 hosil bo'lishi uchun 4 ga 7 ni qo'shib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, t teng bo'lar ekan dastlabki mana bu uchta hadimiz bizda a minus 2 ning qavs kvadratiga teng bo'ladi. Qo'shilgan 7. Demak, a teng edi bizda 2 plus ildiz ostida 5 ga olib kelib qo'yamiz. T sonimiz teng bo'lar ekan a ning o'rniga 2 qo'shilgan ildiz ostida 5 ni joylashtiramiz. Ayrilgan 2 ning qavs kvadrati plus 7 teng bo'ladi. 2 dan 2 ni ayiradigan bo'lsak 0 ga teng bo'ladi. Demak, qavs ichida ildiz ostida 5 qoladi. Buni kvadrati plus 7. Demak, t sonimiz teng bo'lar ekan 5 qo'shilgan 7 ga. Demak, javobimiz 12 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob B variantda joylashgan. 6-chi misol, x, y, z natural sonlar uchun x kvadrat teng y ning kubi hamda y ning 4-chisi teng z kvadrat tengliklar o'rinli bo'lsa, quyidagi tengliklardan qaysi biri to'g'ri bo'ladi? Demak, x, y, z lar naturalligiga yaxshilab e'tibor qaratamiz. Birinchi tenglikdan y ni topishga harakat qilamiz. Buning uchun tenglikni ikkala tomonidan kub ildizi olishimiz kerak bo'ladi. Kub ildiz ostida x kvadrat teng bo'ladi kub ildiz ostida y ning kubiga. Demak, bu yerdan y teng bo'ladi x darajasida ratsional ko'rsatkichi darajaga o'tamiz. Demak, 2 taqsim 3 ga teng bo'lar ekan. Ikkinchi tengligimizdan ham y ni topishga harakat qilamiz. Buning uchun tenglikni ikkala tomonidan 4-chi darajali ildiz olishimiz kerak bo'ladi. Barcha sonlarimiz natural bo'lganligi uchun bemalol 4-chi darajali ildizni olishimiz mumkin. 4-chi darajali ildiz ostida y ning 4-chisi teng bo'ladi 4-chi darajali ildiz ostida z ni kvadrati. Demak, bu yerdan y teng bo'ladi z darajasida 2 taqsim 4, demak 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Topilgan y'larni endi bir-biriga tenglab yuboramiz. X darajasida 2 taqsim 3 teng bo'ladi. Demak, z darajasida 1 taqsim 2 ga. Endi tenglikni ikkala tomonini 6-chi darajaga oshirib yuboramiz. Demak, 6-chi darajaga oshiramiz. Chap tomonini ham, o'ng tomonini ham. Darajani darajaga oshirganimizda daraja ko'rsatkichlari ko'paytiriladi. X darajasida demak 2 taqsim 3 ni 6 ga ko'paytiradigan bo'lsak 4 ga teng bo'ladi. Barobar z darajasida 1 taqsim 2 ni 6 ga ko'paytiradigan bo'lsak 3 ga teng bo'ladi. Demak, x ning 4-chi darajasi teng bo'lar ekan z ning kubiga. To'g'ri javob B variantda joylashgan. 7-chi misol, agar a sonimiz 1 dan boshlab 39 gacha bo'lgan natural sonlar yig'indisiga teng bo'lsa, b sonimiz 37 dan boshlab 50 gacha bo'lgan natural sonlar yig'indisiga teng bo'lsa, 1 dan boshlab 50 gacha bo'lgan barcha natural sonlar yig'indisini a va b orqali ifodalang. Dastlab, demak, a soniga b sonini qo'shib yuboramiz. A plus b teng bo'ladi. A sonini yozib olamiz. 1 qo'shilgan 2 qo'shilgan 3 qo'shilgan, demak va hokazo barcha natural sonlar 39 gacha. Kelinglar, 36 qo'shilgan 37 qo'shilgan 38 qo'shilgan 39 ko'rinishida yozamiz. Qo'shilgan endi b sonimizni yozamiz. 37 dan boshlab 50 gacha bo'lgan natural sonlar yig'indisi.
38 qo'shilgan 39 qo'shilgan, demak 50 gacha bo'lgan sonlarimiz. Endi bu yerdan a plus b teng bo'ladi. Mana bu 3 ta son yig'indisini alohida ajratib olamiz. 1 dan 36 gacha bo'lgan sonlar yig'indisiga, mana bu yerda 37 dan 50 gacha bo'lgan sonlar yig'indisini qo'shadigan bo'lsak, 1 dan 50 gacha sonlar yig'indisi hosil bo'ladi. Demak 4 qo'shilgan va hokazo qo'shilgan 49 qo'shilgan 50 qo'shilgan bizda mana bu 3 ta son yig'indisi ajralib qoladi. 37 qo'shilgan 38 qo'shilgan 39. Demak a plus b teng bo'ladi. Mana bu 1 dan 50 gacha bo'lgan atrof sonlar yig'indisi biz x deb belgiladik. Qo'shilgan. Demak mana bu 3 ta sonni bir-biriga qo'shadigan bo'lsak 114 ga teng bo'ladi. Endi bu yerdan x ni topadigan bo'lsak x teng bo'lar ekan a qo'shilgan b ayrilgan 114. Demak bizning savolimizda shartida 1 dan 50 gacha bo'lgan sonlar yig'indisi, ya'ni x ni a va b orqali ifodalashimiz kerak edi. Javob a plus b minus 114 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob D variantda joylashgan. 8-chi misol. Agar a sonimiz minus 9 ga teng bo'lsa, a ning kubi qo'shilgan 18 a kvadrat qo'shilgan 108 a qo'shilgan 216 ifodani qiymatini toping. Demak, bizdan so'ralayotgan ifodani t deb belgilab oldik. A minus 9 ga teng bo'lgan holat uchun t ning qiymatini topishimiz kerak. Buning uchun dastlab, demak, t ifodamiz teng bo'ladi. Berilgan mana shu kub hadimizni ichidan a plus 9 larni ajratib olishga harakat qilamiz. Demak a ning kubi qo'shilgan 18 a kvadratdan 9 a kvadratni ajratib olamiz. Sababi bu ikkita hadimizdan a kvadratni qavsdan tashqariga olib chiqsak, qavs ichida a plus 9 hosil bo'ladi. Plus demak 18 a kvadrat bo'lishi uchun bizda yana 9 a kvadrat kerak bo'ladi. Qo'shamiz. Endi 108 a dan 81 a ni ajratib olamiz. Sababi 9 a kvadrat plus 81 a dan 9 a ni qavsdan tashqariga olib chiqadigan bo'lsak, qavs ichida yana a plus 9 hosil bo'ladi. Plus endi 108 a hosil bo'lishi uchun biz 27 a ni qo'shib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Plus 27 a ga demak juft qilib biz 243 sonni olishimiz kerak va sherik qilib 243 sonini olamiz. Sababi 27 ni qavsdan tashqariga olib chiqqanimizda qavs ichida a plus 9 hosil bo'ladi. Endi bizda 216 hosil bo'lishi uchun 243 dan ayirib qo'yishimiz kerak bo'ladi 27 ni. Demak t sonimiz ifodamiz teng bo'ladi. Dastlabki ikkita hadimizdan a kvadratni qavsdan tashqariga olib chiqsak, qavs ichida a plus 9 hosil bo'ladi. Keyingi ikkita hadimizdan demak 9 a ni qavsdan tashqariga olib chiqsak, qavs ichida yana a plus 9 hosil bo'ladi. Qo'shilgan keyingi ikkita hadimizdan 27 ni qavsdan tashqariga olib chiqsak, a plus 9 ifoda hosil bo'ladi. Ayrilgan 27 t teng bo'ladi. Dastlabki 3 ta qo'shiluvchidan a plus 9 ni umumiy ko'paytiruvchi qilib qavsdan tashqariga olib chiqsak, qavs ichida a kvadrat plus 9 a qo'shilgan 27 hosil bo'ladi. Ayrilgan 27. Demak a ning qiymati ma'lum, minus 9 ga teng. Demak t ifodamizni a minus 9 ga teng bo'lgan holat uchun hisoblaymiz. A larni o'rniga minus 9 ni qo'yib chiqamiz. Minus 9 qo'shilgan 9. Demak ko'paytirilgan qavs ichida minus 9 ni kvadrati 81 ga teng. Demak plus 9 a ning qiymati a minus 9 ga teng bo'lsa minus 9 ko'paytirilgan 9 ga teng bo'ladi. Qo'shilgan 27. Ayrilgan 27. Demak t teng bo'lar ekan minus 9 ga 9 ni qo'shadigan bo'lsak 0 ga teng bo'ladi. 0 ni har qanday songa ko'paytirsak 0 ga teng. Ayrilgan 27. Demak javob minus 27 ga teng bo'ladi. Demak bizdan so'ralgan ifodaning qiymati minus 27 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob A variantda joylashgan. 9-chi misol. Berilgan ifodani soddalashtiring. Bu yerda x katta yoki teng 2 dan. Dastlab mana bu birinchi kasrimiz uchun ildiz ostida x ni kelinglar t deb belgilash kiritamiz. Ikkinchi kasrimiz uchun alohida ildiz ostida x minus 2 ni demak m deb belgilash kiritamiz. Demak x teng bo'ladi birinchi kasrimizda t kvadratga qo'shilgan 6 t plus 8 taqsim t plus 4 ayrilgan. Demak mana bu yerda x ni o'zini yozamiz. Biz x minus 2 ni hosil qilish uchun x dan 2 ni ayiramiz. Demak o'zimizdan ayirganligimiz uchun 2 ni qo'shib qo'yamiz. Shunda hech nima o'zgarmaydi, ya'ni yig'indi 0 ga teng bo'laveradi. Qo'shilgan. Demak 6 ildiz ostida x minus 2 plus 6 taqsim ildiz ostida
x minus 2 plus 4. Endi esa t kvadrat plus 6 t plus 8 ni ko'paytiruvchilarga ajratishga harakat qilamiz. Ko'paytiruvchiga ajratadigan bo'lsak, t plus 2 ko'paytirilgan t plus 4 ko'paytma hosil bo'ladi. Taqsim t plus 4 ayrilgan x minus 2 demak bizda m kvadratga teng bo'ladi. Qo'shilgan 6 m demak 2 ga 6 ni qo'shadigan bo'lsak plus 8 ga teng bo'ladi. Taqsim m plus demak 4 barobar demak t taqsim 4 lar qisqarib ketadigan bo'lsa t plus 2 hosil bo'ladi. Ayrilgan demak bu yerda ham sur'atimizni ko'paytiruvchiga ajratadigan bo'lsak m plus 2 ko'paytirilgan m plus 4 ko'paytma hosil bo'ladi. Taqsim m plus 4. M plus 4 lar qisqarib ketadigan bo'lsa t plus 2 minus qasr ichida m plus 2 ifoda hosil bo'ladi. Bu esa teng bo'ladi t qo'shilgan 2 minus m minus 2. Demak 2 dan 2 ni ayiradigan bo'lsak 0 bo'lib ketadi. Javob t minus m ga teng bo'ladi. Biz t deb ildiz ostida x ni belgilash kiritganmiz. Ayrilgan m deb ildiz ostida x minus 2 ni belgilash kiritganmiz. Demak to'g'ri javobimiz a variantida joylashgan. 10. misol chizmada berilgan ma'lumotlardan foydalanib tangens alfaning qiymatini toping. Demak chizmamizda to'g'ri burchakli uchburchak berilgan, katetlarining uzunliklari 3 va 4 ga teng hamda bitta o'tkir burchagi berilgan, alfa burchak. Mana shu alfa burchakning tangens qiymatini topishimiz kerak. To'g'ri burchakli uchburchakda biror o'tkir burchakning tangens qiymati bu mana shu burchak qarshisidagi katetning yopishgan katetiga nisbatiga teng bo'ladi. Demak biz tangens alfani topishga harakat qilamiz. Alfa burchak qarshisidagi katet 4 ga teng, taqsim yopishgan katetimiz 3 ga teng. Demak tangens alfaning qiymati 4 taqsim 3 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob A variantda joylashgan. 11. misol berilgan trigonometrik tenglamaning 0 2 pi kesmadagi barcha yechimlari yig'indisini toping. Demak 2 qo'shilgan ildiz ostida 2 ni yozib olamiz. Ko'paytirilgan sinus kvadrat x ni o'rniga 1 minus kosinus kvadrat x ni joylashtiramiz. Teng bo'ladi 1 minus kosinus x ga. Endi 1 minus kosinus kvadrat x ni ko'paytiruvchiga ajratamiz. 1 minus kosinus x ko'paytirilgan 1 plus kosinus x. Demak ko'paytirilgan 2 plus ildiz ostida 2. 1 minus kosinus x ni chap tomonga minus qilib o'tkazamiz. Demak qarshisida 1 minus kosinus x teng bo'ladi 0 ga. Endi 1 minus kosinus x ni umumiy ko'paytiruvchi qilib qasdan tashqariga olib chiqamiz. 1 minus kosinus x ko'paytirilgan. Demak qars ichida 1 plus kosinus x ko'paytirilgan 2 plus ildiz ostida 2 minus 1. Demak teng 0. Ko'paytma 0 ga teng bo'lishi uchun har bir qars ichidagi ifodalarni alohida 0 ga tenglaymiz. 1 minus kosinus x teng 0. Bu yerdan kosinus x teng 1 ekanligi kelib chiqadi. Va ikkinchi qarsni 0 ga tenglasak 1 plus kosinus x ko'paytirilgan 2 qo'shilgan ildiz ostida 2 ifodamiz 1 ga teng bo'lishi kerak. Bu yerdan 1 plus kosinus x ni topadigan bo'lsak 1 taqsim 2 plus ildiz ostida 2 ga teng bo'ladi. Kosinus x ni topadigan bo'lsak demak dastlab kelinglar 1 taqsim 2 plus ildiz ostida 2 ni maxrajini iratsional aksdan qutqarib yuboramiz. Demak surat va maxrajiga 2 minus ildiz ostida 2 ni ko'paytirib yuboramiz. 2 minus ildiz ostida 2 maxrajimizda demak ikkita son yig'indisi va ayirmasini ko'paytmasi, demak hisob ko'paytirish formulasiga tushadi. 2 ning kvadrati 4 ayrilgan ildiz ostida 2 ning kvadrati 2 ga teng bo'ladi. Chap tomondagi 1 o'ng tomonga minus 1 bo'lib o'tadi. Kosinus x demak teng bo'lar ekan 2 minus ildiz ostida 2 taqsim 2 minus 1. Xatma-xat bo'lib yuboramiz. 2 ning 2 bo'lsak 1 minus ildiz ostida 2 taqsim 2 ayrilgan 1. Demak teng bo'ladi javob minus ildiz ostida 2 taqsim 2 ga. Ikkinchi yechimimiz demak kosinus x teng bo'lar ekan minus ildiz ostida 2 taqsim 2 ga. Birinchi tenglamani ishlaymiz. Demak x teng bo'ladi 2 pi k ga. K bu yerda demak butun son. Ikkinchi tenglamani ishlashga harakat qilamiz. X teng bo'ladi demak plus minus arc kosinus minus ildiz ostida 2 taqsim 2 qo'shilgan 2 pi k. Bu yerda ham k butun son. Demak x teng bo'ladi plus minus arc kosinus tok funksiya ham emas, juft funksiya ham emas. Demak minusdan qutulish uchun biz pi minus arc kosinus ildiz ostida 2 taqsim 2 deyishimiz kerak bo'ladi. Arc kosinus ildiz ostida 2 taqsim 2 pi taqsim 4 ga teng bo'ladi. Qo'shilgan 2 pi k.
Demek x'ni topadigan bo'lsak, bu yerdan plus minus 3 pi taqsim 4 qo'shilgan 2 pi k ga teng bo'ladi. K bu yerda demak, aytganimizdek butun son. Endi biz x'ning 0 u 2 pi oralig'idagi yechimlarini topishimiz kerak bo'ladi. Birinchi tenglamamizda k ni o'rniga 0 beradigan bo'lsak, x teng bo'ladi 0 ga. İkinci holatda k ni o'rniga demak 1 ni qo'yadigan bo'lsak, x teng bo'ladi 2 pi ga. Mana shu ikkita yechim bizga berilgan oraliqqa tushadi. K ning boshqa hech qanday butun qiymatidagi yechimlarimiz 0 2 pi oralig'iga tushmaydi. Demak, ikkita yechim bo'ladi birinchi tenglamamizdan. Endi ikkinchi tenglamamizda ham k ga demak butun sonlarini berib, x ni 0 2 pi oralig'iga tushadigan qiymatlarini topamiz. Demak, k ga 0 beradigan bo'lsak, x teng bo'ladi plus minus 3 pi taqsim 4 ga. Demak biz plusligini olamiz oraliqqa tushish uchun. Demak 3 pi taqsim 4. Endi agar k ga 1 beradigan bo'lsak, x teng bo'ladi 2 pi plus minus 3 pi taqsim 4. Demak biz minusligini olamiz chunki plusligi bu oraliqqa tushmay qoladi. Minus 3 pi taqsim 4. K ning boshqa har qanday butun qiymatidagi x ning qiymatlari 0 2 pi oraliqqa tushmaydi. Demak bizda 4 ta yechim bo'lar ekan 0 2 pi oralig'iga tushadigan mana shu barcha yechimlarni yig'indisini topishimiz kerak. Demak 0 ga qo'shamiz 2 pi ni, qo'shamiz 3 pi taqsim 4, qo'shamiz 2 pi minus 3 pi taqsim 4. Demak 3 pi taqsim 4 minus 3 pi taqsim 4 lar yig'indisi 0 ga teng bo'lib ketadi. 2 pi ga 2 pi ni qo'shadigan bo'lsak, javob 4 pi ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javobimiz demak B variantda joylashgan. 12-chi misol berilgan tenglamaning haqiqiy yildizi x0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, 4 ko'paytirilgan x0 ning qiymatini toping. Demak, 2 darajasida 4x plus 3 ayrilgan 2 darajasida 4x ni o'zini yozib olamiz, teng bo'ladi. Demak, 7 darajasidagi ifodalarni o'ng tomonga plus qilib o'tkazib yuboramiz. 7 darajasida 4x minus 1 qo'shilgan 7 darajasida 4x minus 2. Chap tomonda joylashgan ifodamizdan 2 darajasida 4x ni qavsdan tashqariga olib chiqamiz. Qavs ichida 2 ni 3-chi darajasi ayrilgan 1 ifoda hosil bo'ladi. Teng ekan. O'ng tomondagi ifodamizdan 7 darajasida 4x ni qavsdan tashqariga olib chiqsak, qavs ichida 7 ni minus 1-chi darajasi plus 7 ni minus 2-chi darajasi hosil bo'ladi. Demak, 2 ning darajasida 4x ko'paytirilgan 2 ni kubidan 1 ni ayiradigan bo'lsak, 7 ga teng bo'ladi. Barobar 7 darajasida 4x qavs ichida 1 taqsim 7 qo'shilgan 1 taqsim 49. Demak 2 darajasida 4x ko'paytirilgan 7 teng bo'ladi 7 darajasida 4x. Demak qavs ichiga umumiy maxraj berib yuboramiz 49. Birinchi kasrga qo'shimcha ko'paytiruvchi 7 bo'ladi. 7 ga 1 ni qo'shadigan bo'lsak 8 ga teng bo'lar ekan. 2 darajasida 4x 8 chap tomonga bo'lish bo'lib o'tadi. Barobar 7 darajasida 4x taqsim. Demak 7 ham o'ng tomonga bo'lish bo'lib o'tadi. 7 ni 49 ga ko'paytiradigan bo'lsak, bu 7 ni 3-chi darajasiga teng bo'ladi. 2 darajasida 4x taqsim 2 ni kubi teng ekan 7 darajasida 4x taqsim 7 ni kubi. Demak 2 darajasida 4x minus 3 teng bo'lar ekan 7 darajasida 4x minus 3 ga. Demak bizda ko'rsatkichli tenglama hosil bo'ldi. Asoslarimiz har xil, lekin daraja ko'rsatkichlari bir xil bo'ladigan bo'lsa, daraja ko'rsatkichi doimo 0 ga tenglanadi. Demak 4x minus 3 teng 0 bo'ladi. Sababi 2 ning 0 darajasi 1 ga teng bo'ladi, 7 ning 0 darajasi ham 1 ga teng bo'ladi. Bu tenglamani ishlaydigan bo'lsak, x teng bo'lar ekan 3 taqsim 4 ga. Demak haqiqiy ildiz, tenglamani haqiqiy ildizi x 0 teng bo'lar ekan 3 taqsim 4 ga. Bizdan 4x0 ni qiymati so'ralgan, 4 ko'paytirilgan 3 taqsim 4 teng bo'ladi 3 ga. Demak to'g'ri javobimiz 3 bo'ladi va bu javob B variantda joylashgan. 13-chi misol berilgan y funksiyamizning aniqlanish sohasini toping. Demak y funksiyamiz arifmetik kvadrat ildizi ostida logaritmik funksiya berilgan. Arifmetik kvadrat ildizi ostidagi turgan barcha ifodalar doimo nomanfiy qiymatlarini qabul qilish kerak deb. Shuning uchun logaritm 1 taqsim 3 asosga ko'ra x kvadrat minus 2x plus 1 katta yoki teng 0 dan deb shart berildi. Hamda logaritmik funksiyaning argumenti ham doimo musbat qiymatlarni qabul qilish kerak. Shuning uchun x kvadrat minus 2x
katta nuldan deb shart berildi. Mana shu tengsizliklar sistemasini yechimi y funksiyamizni aniqlanish sohasiga teng bo'ladi. Dastlab mana bu ikkinchi tengsizlikni ishlashga harakat qilamiz. X'ni qanday tashqariga olib chiqsak, qavs ichida x minus 2 hosil bo'ladi. Demak, katta nuldan. Oraliqlar usulida ishlashga harakat qilamiz. Har bitta ko'paytuvchini nolga aylantiruvchi x'ni qiymatlarini son o'qida belgilab olamiz. Demak, 0 hamda 2 bo'ladi. Belgilangan nuqtalar soni 2 ta juft bo'lganligi uchun to'lqinni biz yuqoridan boshlashimiz kerak bo'ladi. Bizga musbat qiymatlar kerak. Musbat qiymatlar bu son o'qining yuqori qismi hisoblanadi doimo. Demak, yechimimiz mana shu oraliqlarda bo'lar ekan. Endi birinchi tengsizlikni ishlashga harakat qilamiz. Logaritm asosi 1 taqsim 3. Demak, biz 1 taqsim 3 ni 3 darajasida minus 1 qilib yozishimiz mumkin. Minus 1 logaritm oldiga, demak, 1 taqsimlik bo'lib ko'paytirish bo'lib o'tadi. Demak, 1 taqsim minus 1. Minus 1 ga teng bo'ladi, shuning uchun minus 2 ni yozib qo'yamiz. X kvadrat minus 2x. Demak, katta yoki teng 1 ni o'ng tomonga o'tkazadigan bo'lsak, minus 1 hosil bo'ladi. Endi tengsizlikni ikkala tomonini minus 1 ga ko'paytirib yuboramiz. Tengsizlikni ikkala tomoni manfiy songa ko'paytirilsa, tengsizlikni ishorasi qarama-qarshisiga o'zgaradi. Logaritm 3 asosga ko'ra x kvadrat minus 2x kichik yoki teng minus 1 ni minus 1 ga ko'paytiradigan bo'lsak, demak 1 ga teng bo'ladi. Logaritm 3 asosga ko'ra x kvadrat minus 2x, demak kichik yoki teng 1 ni biz logaritm 3 asosga ko'ra 3 ko'rinishida yozishimiz mumkin. Demak, logaritmik tengsizlik hosil bo'ldi. Asoslarimiz bir xil. Asoslar birdan katta bo'lganligi uchun asoslar tashlab yuborilganida tengsizlik ishorasi o'zgarmasdan saqlanadi. Demak, x kvadrat minus 2x kichik yoki teng bo'ladi 3 dan. X kvadrat minus 2x minus 3 kichik yoki teng 0 dan. Demak, ko'paytuvchiga ajratamiz. X minus 3 ko'paytirilgan x plus 1 kichik yoki teng 0 dan bo'ladi. Demak, ikkinchi tengsizligimizni ham oraliqlar usulida ishlashga harakat qilamiz. Har bitta ko'paytuvchini nolga aylantiruvchi x ning qiymatlarini son o'qida belgilab olamiz. Demak, bu yerda minus 1 yechim bo'la oladi hamda 3 ham yechim bo'la oladi, chunki bizda noqat'iy tengsizlik berilgan. Endi demak, to'lqinni yuqoridan boshlashimiz kerak bo'ladi. Bizdan manfiy oraliqlar so'ragan. Manfiy oraliq bu son o'qining pastki qismi bo'ladi. Demak, ikkala tengsizlikni yechimlarini topib oldik. Bu sistema bo'lganligi uchun endi ularning kesishmasini topishimiz kerak bo'ladi. Nuqtalarini belgilab olamiz. Minus 1, 0, 2, demak hamda 3. Birinchi tengsizligimizni yechimlari 2 dan katta sonlar hamda 0 dan kichkina sonlar. Ikkinchi tengsizligimizni yechimi minus 1 dan 3 gacha bo'lgan sonlar. Demak, kesishmamiz 2 marta shiftlangan soha mana bu oraliqlar bo'ladi. Demak, javobimiz minus 1 dan 0 gacha birlashma 2 dan 3 gacha bo'lar ekan. Demak, y funksiyamizning aniqlanish sohasi mana shu oraliqlarda bo'ladi. To'g'ri javob demak C variantda joylashgan. 14-chi misol berilgan tenglamaning barcha ildizlari yig'indisini toping. Demak, dastlab ildiz ostida 2x minus 1 ni umumiy ko'paytiruvchi qilib qavsdan tashqariga olib chiqamiz. Ildiz ostida 2x minus 1. Demak, qavs ichida ko'paytirilgan 3x kvadrat minus 2 minus x teng bo'ladi 0 ga. Demak, ko'paytma 0 ga teng bo'lishi uchun har bitta ko'paytuvchini alohida alohida 0 ga tenglashimiz kerak bo'ladi. Demak, tenglamani ishlashdan oldin aniqlanish sohasiga e'tibor beramiz. Arifmetik kvadrat ildizida joylashgan ifodalar doimo katta yoki teng 0 dan bo'lishi shart. Demak, 2x minus 1 katta yoki teng 0 dan. Bu yerdan x katta yoki teng 1 taqsim 2 dan ekanligi kelib chiqadi. Aniqlanish sohasi mana shu oraliqda bo'ladi. Bu degani tenglamaning barcha ildizlari shu oraliqda joylashgan bo'lishi shart. Endi har bitta ko'paytuvchini alohida alohida 0 ga tenglashimiz mumkin. 2x minus 1 ni 0 ga tenglasak x teng bo'ladi 1 taqsim 2 ga. Bu bizda yechim bo'la oladi. Endi 3x kvadrat minus x minus 2 ni ham alohida 0 ga tenglashimiz kerak bo'ladi. Kvadrat tenglama hosil bo'ldi. Kvadrat tenglamani ishlashga harakat qilamiz. Demak, 1 plus minus ildiz ostida minus 1 ni kvadrati 1 ga teng, minus 4 ko'paytirilgan a 3 ga teng, c minus 2 ga teng. Demak, minus 2 ni ko'paytirsak, mana bu yer plus bo'lib ketadi. Taqsim 2 ko'paytirilgan 3 6 ga teng bo'ladi. Barobar 1 plus minus ildizida ichini hisoblaydigan bo'lsak, 25 ga teng bo'ladi. Taqsim 6 teng ekan 1 plus minus 5 taqsim 6. Demak, birinchi holatda plusligini oladigan bo'lsak 6 taqsim 6 1 ga teng bo'ladi. Ikkinchi holatda minusligini oladigan bo'lsak minus 4 taqsim 6. Bu esa demak minus 2 taqsim 3 ga teng bo'ladi.
bizim yechimlarimiz x 1 taksim 2 dan katta bo'lishi shart, demak 1 yechim bo'la oladi. Minus 2 taksim 3 yechim bo'la olmaydi chunki aniqlanish sohasiga tushmayapti. Demak bizda 2 ta yechim bor ekan. X1 qo'shilgan x2 larning yig'indisini topishimiz kerak. 1 taksim 2 ga qo'shishimiz kerak. 1 ni. Javob 1 butun 10 dan 5 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob A variantda joylashgan. 15-misol berilgan tenglik o'rinli bo'lsa, x plus y ning qiymatini toping. Demak, biz x plus y ni t deb belgilash kiritib oldik. Mana shu t ning qiymatini topishimiz kerak bo'ladi. Kasr 0 ga teng bo'lishi uchun sur'atimiz 0 ga teng bo'lishi kerak. Mahraj 0 ga teng bo'lishi mumkin emas. Demak, x plus 9 teng emas 0, x teng emas minus 9 ligiga kelib chiqadi. Demak, bizda minus 9 tenglamaning yechimi bo'la olmaydi. Endi esa belgilash kiritilgan ifodani tengligimizga olib borib qo'yamiz. Modul ichida ildiz ostida x plus y, demak ildiz ostida t ga teng bo'ladi, qo'shilgan ildiz ostida 2x plus y dan x plus y ni ajratadigan bo'lsak t plus x hosil bo'ladi, qo'shilgan 2 ayrilgan 7 modul, demak plus modul ichida 3x plus 2y dan, demak 2x plus 2y ni ajratadigan bo'lsak 2 t ga teng bo'ladi, qo'shilgan x minus 23 hosil bo'ladi. Demak sur'atini 0 ga tenglashimiz kerak. Moduldan doimo musbat son chiqadi. Demak, ikkita modulning yig'indisi 0 ga teng bo'lishi uchun ikkita modulni alohida-alohida 0 ga tenglashimiz shart. Boshqa har qanday holatlarda tenglama yechimiga ega bo'lmaydi, chunki ikkita nomanfiy sonning yig'indisi 0 bo'lishi uchun ikkita sonimiz ham bir vaqtning o'zida 0 ga teng bo'lishi kerak. Demak, 2t plus x minus 23 ni 0 ga tenglaymiz. Bu yerdan x ni topadigan bo'lsak, 23 minus 2t ga teng bo'ladi. Birinchi modulimizni ham demak 0 ga tenglab olamiz. Ildiz ostida t plus ildiz ostida t qo'shilgan, demak 2 qo'shilgan x ning o'rniga 23 minus 2t ni joylashtiramiz. Teng bo'lishi kerak 7 ga, chunki bu ifodani 0 ga tengladik. Ildiz ostida t plus, demak ildiz ostida 25 minus t hosil bo'ladi, barobar 7. Demak bu yerdan ildiz ostida 25 minus t teng bo'ladi 7 minus ildiz ostida t ga. Endi tenglikni ikkala tomonini kvadratga oshirib yuboramiz. 25 minus t barobar 49 minus 14 ildiz ostida t plus t. Demak bu yerdan 2t minus 14 ildiz ostida t plus 24 teng 0 kvadrat tenglama hosil bo'ladi. Endi tenglikning ikkala tomonini 2 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak t minus 7 ildiz ostida t plus 12 teng 0 bo'lgan kvadrat tenglama hosil bo'ladi. Kvadrat tenglama deyishimizga sabab, misol uchun ildiz ostida t ni qandaydir a soniga tenglab olsak t, demak a kvadratga teng bo'ladi. Endi buni ko'paytiruvchiga ajratishga harakat qilamiz. Ildiz ostida t minus 4 ko'paytirilgan ildiz ostida t minus 3 ko'paytma hosil bo'ladi. Teng ekan 0 ga, endi ko'paytma 0 ga teng bo'lishi uchun har bitta ko'paytirishni alohida-alohida 0 ga tenglaymiz. Demak ildiz ostida t birinchi holatda 4 ga teng bo'ladi, ikkinchi holatda ildiz ostida t 3 ga teng bo'ladi. Demak bu qiymatlar mana bu yerda barcha aniqlanish sohalarini qanoatlantiradi. Bu yerdan t 1 ni topadigan bo'lsak 16 ga teng, t 2 ni topadigan bo'lsak 9 ga teng bo'ladi. Endi biz mana bu yerdan x ni topib qo'yishimiz kerak bo'ladi, chunki x minus 9 ga teng emas, shu shartni ham tekshirib qo'yishimiz kerak. Demak x 1 teng bo'lar ekan 23 ayrilgan 2 t, t 1 ni qiymati 16 ga teng, 2 ni 16 ga ko'paytiradigan bo'lsak 32 ga teng bo'ladi. X 1 demak teng bo'lar ekan minus 9 ga. Bizda esa x minus 9 ga teng bo'lishi mumkin emas, bu yechim bo'la olmaydi. Demak t ham 16 ga teng bo'la olmas ekan. Endi x 2 ni topamiz. X 2 teng bo'ladi 23 ayrilgan 2 t, t 9 ga teng bo'lsa 2 kere 9 18 ga teng bo'ladi. Bu yerdan x 2 ning qiymatini topadigan bo'lsak 5 ga teng bo'ladi. X 5 ga teng bo'lishi mumkin, demak bizda yechim bo'la oladi. Demak t ham 9 ga teng bo'la oladi. Biz misolimizning shartida x plus y ni topishimiz kerak edi. Biz buni t deb belgilash kiritganmiz. T ning qiymati esa bizda 9 ga teng bo'ldi. Bundan kelib chiqadiki x plus y ning qiymati 9 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob C variantda joylashgan. 16-misol chizmada fx va gx funksiyalarining grafiklari tasvirlangan. Chizmada berilgan ma'lumotlardan foydalanib fx ko'paytirilgan gx funksiyalar, demak kichkina 0 dan tengsizlikni yeching. Demak chizmaga e'tibor qaratadigan bo'lsak, fx hamda gx funksiyamizning ikkalasi ham chiziqli funksiya. Demak bizdan
Mana shu chiziqli funksiyalarning har birini ikkitadan nuqtasi berilgan. Fx funksiya, demak, minus 5 u 0 hamda 0 u 5 nuqtalardan o'tmoqda. Gx funksiyamiz esa 2 u 0 hamda 0 u minus 2 nuqtalardan o'tmoqda. Mana shu nuqtalardan foydalangan holatda funksiyalarimizni o'zini topishimiz mumkin. Demak, chiziqli funksiya bo'lganligi uchun, demak, fx k1x plus b1 ko'rinishda bo'ladi, gx funksiyamiz k2x plus b2 ko'rinishda bo'ladi. Sababi chiziqli funksiyaning umumiy ko'rinishi y teng kx plus b ko'rinishida bo'lar edi. Demak, k1 b1 k2 b2 ni qiymatlarini topishimiz kerak bo'ladi. Dastlab kelinglar fx ni topishga harakat qilamiz. Fx funksiya uchun, demak, x minus 5 ga teng bo'lganda funksiyamiz 0 ga teng bo'lar ekan. Demak, funksiya 0 ga teng bo'ladi. Qachonki x ning o'rniga minus 5 qo'yganimizda, demak, minus 5 k1 plus b1. Ikkinchi holatda, demak, funksiyani qiymati 5 ga teng bo'ladi. Qachonki x imiz 0 ga teng bo'lganda funksiya, demak, 5 ga teng bo'lar ekan. X ning o'rniga 0 qo'yganimizda, demak, 0 plus b1. Bu yerdan b1 5 ga teng ekanligi kelib chiqadi. 5 ta k1, demak, teng bo'ladi b1 ga. Demak, mana bu yerda b1 bo'ladi. 5 ta k1 teng bo'lar ekan, demak, 5 ga. Bu yerdan k1 ni aniqlaydigan bo'lsak, 1 ga teng bo'ladi. Bundan kelib chiqadik, fx funksiyamiz teng bo'lar ekan x plus 5 ga. Endi gx funksiyani aniqlashga harakat qilamiz. Bu funksiyamiz uchun, demak, x 2 ga teng bo'lganda funksiyamiz 0 ga teng bo'lar ekan, demak, funksiya 0 ga teng bo'ladi. X ning o'rniga 2 qo'yganimizda, demak, 2 k2 qo'shilgan. Demak, b2. İkinci holatda x ning o'rniga 0 qo'yganimizda funksiyamiz minus 2 ga teng bo'ladi. Demak, minus 2 ga teng bo'ladi. Qachonki x ning o'rniga 0 qo'yganimizda 0 plus b2. Bu yerdan b2 ni qiymati kelib chiqadi minus 2 ga teng. Demak, 2 ta k2 teng bo'ladi minus b2 ga. Demak, 2 ta k2 teng bo'ladi minus b2 imiz 2 ga teng bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki, k2 teng bo'lar ekan 1 ga. Demak, gx funksiyamiz ham teng bo'lar ekan. K ning o'rniga 1 qo'yadigan bo'lsak, x minus 2 ga. Endi ikkita funksiyamizni ko'paytmasini topamiz. X plus 5 ga ko'paytiramiz. X minus 2 ni, mana shu ko'paytma kichkina 0 dan, mana shu tengsizlikni ishlashimiz kerak. Demak, oraliqlar usulidan foydalanamiz. Har bitta ko'paytuvchini nurgalantiruvchi qiymatlarni son o'qida belgilab olamiz. Minus 5 hamda 2, demak, yuqoridan to'lqinni boshlaydigan bo'lsak, bizga manfiy oraliqlar kerak. Manfiy oraliq bu son o'qining pastki qismi bo'ladi. Demak, javobimiz minus 5 dan 2 gacha bo'lar ekan. Berilgan, ya'ni so'ralgan tengsizligimizni yechimi minus 5 u 2 oraliqda bo'ladi. To'g'ri javob, demak, C variantda joylashgan. 17 misol: rasmda quyidagi kvadrat funksiyalardan qaysi birining grafigi tasvirlangan? Demak, grafikka e'tibor qaratadigan bo'lsak, bizda 3 ta nuqta berilgan. Demak, 1 u 0, minus 1 u 0 hamda 0 u 2 nuqtalar tasvirlangan. Mana shu nuqtalar yordamida kvadrat funksiyamizni topishimiz kerak. Kvadrat funksiyaning umumiy ko'rinishi y teng ax kvadrat plus bx plus c ko'rinishida bo'ladi. Biz a, b, c o'zgarmas sonlarning qiymatini topishga harakat qilamiz. Parabolaning uchini koordinatasi, demak, 0 u 2, ya'ni 0 u 2 nuqtada eng katta qiymati joylashgan, ya'ni x 0 hamda y 0. Demak, parabola uchini koordinatalari x 0, y 0 hisoblanadi. X 0 teng ekan 0 ga, y 0 teng ekan 2 ga. Demak, x 0 ni parabola uchining x dagi koordinatasini topish formulasi minus 1 taqsim 2 a ga teng bo'ladi. Demak, mana shu minus 1 taqsim 2 0 ga teng ekan. Demak, kasr 0 ga teng bo'lishi uchun suratimiz 0 ga teng bo'lishi kerak. Maxraj hech qachon 0 ga teng bo'la olmaydi. Demak, surat 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, b 0 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Demak, b ning qiymatini topib oldik. Endi x 0 ga teng bo'lsa, y 2 ga teng bo'ladi. Demak, y 2 ga teng bo'ladi qachonki x ning o'rniga 0 qo'yganimizda. 0 qo'shilgan 0 qo'shilgan c. Bu yerdan c 2 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Endi esa faqatgina aniq qiymatimizni topishimiz qoldi, xolos. Y ko'rinishi, demak, y funksiyamiz teng bo'lar ekan. Demak, a x kvadrat b ning qiymati 0 ga teng, c ning qiymati, demak, plus 2 ga teng. Endi bizda 1 0 nuqta mavjud. Bu degani x ga 1 qo'yadigan bo'lsak, y 0 ga teng bo'ladi. Y 0 ga teng bo'ladi qachonki x ning o'rniga 1 qo'yganimizda. 1 ning kvadrati 1 ga teng, demak, a plus 2. Bu yerdan a ning qiymatini topadigan bo'lsak, minus 2 ga teng bo'ladi. Demak, a ning qiymatini ham topib oldik. Barcha qiymatlar topildi. Demak, kvadrat funksiyamizning umumiy ko'rinishi teng bo'lar ekan. Minus 2 x kvadrat b 0 ga teng, demak, plus 2. Demak, bunday ko'rinishdagi javob A variantda joylashgan. 18 misol: rasmda
y1 teng ax kvadrat funksiyaning grafigi hamda y2 teng kx plus l to'g'ridan tasvirlangan. Agar bu funksiyalar minus 1 u 1 va 3 u 9 nuqtalarda kesishgan bo'lsa, k taqsim a plus l ning qiymatini toping. Demak, bu ikkita funksiyaning grafiklari mana bu ikkita nuqtada kesishgan bo'lsa, bu ikkita nuqtamiz har bitta funksiyaga tegishli bo'ladi. Demak, birinchi holatda kvadrat funksiya uchun nuqtalarini qo'llab aniq qiymatini topishga harakat qilamiz. Demak, x ni o'rniga minus 1 qo'ysak, y 1 ga teng bo'lar ekan. Y 1 ga teng bo'ladi. A ko'paytirilgan x ni o'rniga minus 1 qo'yamiz. Minus 1 ning kvadrati 1 ga teng bo'ladi. Bu yerdan aniq qiymati 1 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Endi esa ikkinchi funksiyamiz uchun mana bu nuqtalardan foydalanib k va l ning qiymatlarini topishga harakat qilamiz. Demak, x minus 1 ga teng bo'lsa, funksiyamiz 1 ga teng bo'lar ekan. Demak, funksiya 1 ga teng bo'ladi. X ning o'rniga minus 1 ni joylashtiramiz. Minus 1 ko'paytirilgan k plus l. Endi funksiyamiz 9 ga teng bo'lar ekan. Qachonki x ning o'rniga 3 qo'yganimizda 3k plus demak l. Sistemani ishlab k va l ning qiymatlarini topamiz. Pastdagi tenglamamizdan yuqoridagi tenglamani xatma-xat ayirib yuboramiz. 9dan 1 ni ayirsak 8 ga teng bo'ladi. 3k dan ayiramiz minus k'ni. Demak 4k ga teng bo'ladi. L dan l ni ayirsak 0 ga teng. Bu yerdan k ning qiymatini aniqlaydigan bo'lsak 2 ga teng bo'lar ekan. Endi bu yerdan l ning qiymatini aniqlashga harakat qilamiz. K plus 1 ga teng bo'ladi. Demak l esa bizda teng bo'lar ekan. 2 ga 1 ni qo'shadigan bo'lsak 3 ga teng bo'ladi. Demak bizdan so'ralgan barcha qiymatlarni topib oldik. Endi k taqsim a plus l ning qiymatini aniqlaymiz. K'ning qiymati 2 ga teng, taqsim a ning qiymati 1 ga teng qo'shilgan l ning qiymati 3 ga teng. 2 ga 3 ni qo'shadigan bo'lsak javob 5 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob A variantida joylashgan. 19-chi misol berilgan funksiyani hosilasini toping. Demak, f'x ya'ni fx funksiyasining hosilasi teng bo'ladi. Dastlab x darajasida 2021 ning hosilasini topamiz. Darajali funksiyani hosilasi, demak, daraja ko'rsatkichi ko'paytirish bo'lib tushadi. 2021 ko'paytirilgan darajadan 1 ni ayirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, 2020 hosil bo'ladi. Minus kosinus x ning hosilasi minus sinus x ga teng bo'ladi. Demak f'x fx funksiyasining hosilasi teng bo'lar ekan 2021 ko'paytirilgan x darajasida 2020 plus sinus x ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javobimiz demak A variantida joylashgan. 20-chi misol. Rasmda f'x funksiyasining grafigi tasvirlangan, ya'ni fx funksiyasining hosilasining grafigi tasvirlangan ekan. Minus 1 u 5 kesmada fx funksiya x ning qanday qiymatida eng kichik qiymatga erishadi. Demak, bu misolimizni ishlashimiz uchun biz funksiya va uning hosilasi yordamida funksiyani grafigini chizish, uni tahlil qilish, uni hosilalarini o'rganishni biz yaxshi bilishimiz kerak. Shundagina bu misolni yechimini topishimiz mumkin bo'ladi. Demak, eslab olamiz, fx funksiyani hosilasi musbat bo'ladigan x ning qiymatlarida fx funksiyasining o'zi doimo o'suvchi bo'ladi. O'suvchi funksiya bo'ladi. Qachonki funksiyaning hosilasi manfiy bo'ladigan x ning qiymatlarida fx funksiyasining o'zi doimo kamayuvchi bo'ladi. Demak, o'suvchi funksiya bu x ning qiymati qancha ortib borgani sari y ning ham qiymati ortib boradi. Kamayuvchi funksiya degani esa x ning qiymati ortgani sari y ning qiymati kamayib boradi. Hamda biz funksiyani biror bir oraliqdagi eng maksimum va eng minimum qiymatlarini topishni o'rgangan edik. Demak, funksiyani ekstremum qiymatlarini topishimiz uchun funksiyani hosilasini 0 ga tenglar edik va funksiya hosilasini 0 ga aylantiruvchi x ning qiymatlari, ya'ni tenglamaning ildizlari x 0 bo'ladigan bo'lsa, mana shu x 0 ni sonuqida belgilab olar edik hamda va ikkita oraliq belgilab x 0 dan kichkina va katta oraliqlarda funksiya hosilasining ishoralarini aniqlar edik. Agar funksiya hosilasi demak ishoralari minusdan plusga o'tadigan bo'lsa, bu nuqtada funksiyamiz demak minimum qiymatga erishadi derdik. Chunki hosila manfiy bo'lgan holatlarda funksiya kamayuvchi bo'ladi, musbat bo'lgan holatlarda o'suvchi. Demak ko'rinib turibdiki, bizda minimum qiymatga erishadi. Agarda biz nuqta belgilanganimizda funksiyaning hosilasi ishorasi plusdan minusga o'zgarsa, demak dastlab x dan kichkina qiymatlarda hosila musbat bo'lsa o'suvchi bo'ladi. Funksiyamiz hosila manfiy bo'lsa kamayuvchi ko'rinib turibdiki, demak bu x 0 ning qiymatida funksiyamiz maksimum qiymatga erishar edi. Demak mana shu yo'llar orqali biz funksiyani eng katta, eng kichik yoki bo'lmasam lokal maksimum, lokal minimum qiymatlarini aniqlar edik. Endi biz fx funksiyasining hosilasini grafigiga yaxshilab e'tibor qaratamiz. Minus 1 u
5 kesmədəki aralıq yaşla bir etibar xəritəmiz. Demək biz ən kiçik qiymətini anıqlaşımız gerek. Bu aralıqda minus 1-dən 5 keçə bölgən aralıqda fx funksiyanı xasiləsini 0-ga aylantıruvchi faqatgina bitta nuqta mavjud. Demək bu ham bo'lsa x teng demək minus 1 nuqtada x teng minus 1 nuqtada funksiyamızın hosilasi 0'ga aylanmoqda. Demek fakat kine mana şu nuqtada ekstremum qiymatlarga erişer iken. Endi biz fakat mana şu x teng minus 1 nuqtada fx funksiyamız maksimumga erişadi mi yoki minimumga erişadi mi? Şunu aniqlashimiz kerak. Buning uchun demek mana son o'qida minus 1 ni belgilab olamiz. Hamda minus 1'den kichkina bo'lgan oraliqlarda funksiya hosilasini ishorasini aniqlaymiz. Grafikka e'tibor qaratamiz. Demek minus 1'den kichkina bo'lgan holatida funksiyaning hosilasi musbat bo'lmoqda. Musbat bo'lmoqda. Chunki mana f'x funksiyaning grafigi x o'qidan yuqorida joylashgan. Demek bu degani funksiyamiz musbat. X ning qiymatlari minus 1'den katta bo'lgani sari hosilamiz manfiy qiymatlarni qabul qilmoqda. Chunki mana ko'rinib turibdiki, minus 1'den katta bo'lsa f'x ning grafigi x o'qida pastda joylashgan, bu degan manfiy qiymatlarini qabul qiladi. Demak, musbat bo'lganda funksiyamiz o'suvchi, manfiy bo'lganda funksiya kamayuvchi. Demak, bundan kelib chiqadiki, x teng minus 1 ga teng bo'lganida f(x) funksiyamiz maksimum qiymatga erishar ekan. Maksimum qiymatga erishar ekan. Bizdan esa bu oraliqdagi eng kichik qiymat so'ralgan. Endi bu misolni o'quvchilar ishlashdagi eng katta xatolardan biri mana shu. Demak, funksiyaning hosilasi 0 ga teng bo'lgan nuqta faqat bitta ekan, demak javob minus 1 bo'lib ketadi deb javobni minus 1, ya'ni C variant deb belgilab ketish mumkin. Lekin bizda savolda eng kichik qiymatga erishish kerak deb so'ralmoqda. X teng minus 1 ga teng bo'lganida funksiyamiz eng kichik qiymatga ega emas, eng katta qiymatga erishib qoladi. Demak, minus 1 javobimiz xato bo'ladi. Endi mana shu ma'lumotlardan foydalangan holatda fx funksiyasining o'zini grafigini demak chizishga harakat qilamiz. Ya'ni nisbiy holatda taqriban grafikni chizishga harakat qilamiz. Buning uchun biz nimani bilishimiz kerak? X demak minus 1 gacha bo'lgan oraliqlarda funksiyamizning hosilasi musbat bo'lmoqda. Funksiya hosilasi musbat bo'lsa, demak funksiyaning o'zi o'suvchi bo'ladi. Demak minus 1 gacha bo'lgan holatda funksiyamiz o'suvchi bo'lar ekan. Demak taqriban mana bunday chizishimiz mumkin. Minus 1 ga teng bo'lganda hosila 0 ga teng bo'lmoqda. Hosila 0 ga teng bo'lsa, bu demak lokal maksimum nuqtamiz bo'ladi. Endi x minus 1 dan kattalashib borgani sari hosilamiz mana e'tibor qaratamiz, manfiy. Hosila manfiy bo'lsa, fx funksiyaning o'zi kamayuvchi bo'ladi. Demak kamayuvchi bo'ladi. Mana shu grafikni chizishga harakat qilamiz. Biz 5 gacha chizishimiz kerak. X teng 5 gacha. X teng 5 gacha hamma oraliqda, mana shu oraliqda fx funksiyasining hosilasi manfiy qiymatlarni qabul qilmoqda. Bu degan minus 1 dan 5 gacha funksiyamiz doimo kamayuvchi. Endi qay darajada tez yoki sekin kamayishi aniq emas, lekin doim kamayuvchi bo'ladi. Demak, mana bunday kamayishi mumkin. Minus, demak, minus 1 dan 5 gacha bo'lgan oraliqda funksiyamiz doimo kamayadi. Doimo kamayadi chunki funksiyaning hosilasi manfiy, manfiy bo'lgan oraliqlarda kamayuvchi. Demak, kamayib keladi. X teng 5 gacha bizda demak mana shu minus 1 hamda 5 oraliqdagi funksiyani, fx funksiyasining eng kichik qiymati so'ralgan. Demak, mana bu grafikdan ko'rinib turibdiki, minus 1 u 5 oraliqdagi fx funksiyasining eng kichik qiymati x teng 5 da erishar ekan, ya'ni mana bu nuqtada erishar ekan. Hech qanday x teng minus 1 nuqtada emas. X teng minus 1 nuqtada funksiyamiz eng katta qiymatga erishib qoladi. Bundan kelib chiqadiki, bizning javobimiz minus 1 va 5 oralig'ida fx funksiyasining o'zi eng kichik qiymatga erishadigan nuqtamiz bu x teng 5 nuqtamiz ekan. Mana x teng 5 bo'lganda funksiyamiz eng kichik qiymatga erishadi. Demak, to'g'ri javobimiz demak B variantida joylashgan. X teng 5 deb yozib qo'yishimiz mumkin. X teng 5 da funksiya eng kichik qiymatga erishadi minus 1 va 5 oraliqda. 21 misol koordinatalar sistemasida y teng katta fx funksiyasining grafigi tasvirlangan. Ushbu grafikdan foydalanib aniq integral chegaralari 0 dan 8 gacha modulda kichkina fx dx, demak aniq integralni hisoblang. Bunda kichkina fx katta fx ning hosilasiga teng. Endi katta fx funksiyamizni grafigiga e'tibor qaratamiz. Katta fx funksiyamiz 0 dan 4 gacha oraliqda o'suvchi bo'lmoqda. Demak 0 va 4 oraliqda o'suvchi bo'lsa, mana shu oraliqda funksiyaning hosilasi musbat bo'ladi. Xo'p, fx funksiyamiz 4 dan 8 gacha oraliqda kamayuvchi bo'lmoqda. Fx funksiyamiz kamayuvchi bo'ladigan bo'lsa, uning hosilasi shu oraliqda manfiy bo'ladi. Demak, mana shu ma'lumotlardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Aniq integral 0 dan
8 geçe modulda yani kichkina fx'ni o'rniga demek katta fx'ni hosilasini joylashtiramiz dx. Endi biz moduldan qutulishimiz kerak. Moduldan qutulishimiz uchun modul ichidagi turgan ifodani ishoralarini aniqlashimiz kerak. Demak biz mana ishoralarini aniqladik. X 0 dan 4 gacha bo'lgan oraliqda fx funksiyamizning hosilasi musbat bo'ladi. Modul ichidagi turgan ifoda musbat bo'lsa, moduldan shu ifodani o'zi chiqadi. Demak f'x dx bo'ladi. Qo'shilgan aniq integral hosilasidan foydalanamiz. X 4'dan 8 geçe ise hosilamiz yani fx funksiyon hosilasi manfiy modul ichidagi turgan ifoda manfiy bo'ladigan bo'lsa modulni tashqariga shu ifodaning qarama qarshisi chiqadi ya'ni minus f'x chiqadi dx mana shu aniq integralni ishlashimiz kerak bo'ladi barobar demak f'x ni hosilasini dx bo'yicha integrallaydigan bo'lsak fx funksiyasi o'ziga teng bo'ladi chegaralar 0 dan 4 gacha minus f'x ni demak dx bo'yicha integrallasak fx funksiyasi o'ziga teng bo'ladi chegaralar demak 4 dan 8 gacha demak f 4 dan ayiramiz f 0 ni minus f 8 dan demak ayiramiz f 4 ni mana shuni hisoblashimiz kerak bo'ladi ya'ni grafikka qaraymiz x 4 ga teng bo'lganda funksiyamiz 7 ga teng bo'lmoqda ayiramiz x 0 ga teng bo'lgan funksiya 0 ga teng bo'lmoqda ayrilgan qavs ichida demak funksiyamizda x 8 ga teng bo'lsa funksiyamiz 3 ga teng bo'lar ekan ayrilgan funksiyamizda x 4 ga teng bo'lsa funksiyamiz 7 ga teng bo'lar ekan demak 7 ayrilgan minus 4 demak javobimiz 7 plus 4 11 ga teng bo'lar ekan to'g'ri javob demak B variantda joylashgan. 22-chi misol rasmda teng yonli ABCD trapetsiya tasvirlangan. Agar mana shu trapetsiyaning o'rta chizig'i 10 ga teng bo'lsa, chizmada berilgan ma'lumotlardan foydalanib DE kesma uzunligini aniqlang. Demak DE kesmani uzunligini x deb belgilab oldik. Mana shu x ni aniqlashimiz kerak ekan. Demak trapetsiyaning o'rta chizig'i berilgan. Trapetsiyaning o'rta chizig'i bu uning asoslari uzunliklari yig'indisini yarmiga teng bo'ladi. Demak DC qo'shilgan AB taqsim 2 bizda 10 ga teng bo'lar ekan. DC asosimizni demak uzunligi umumiy holatda x plus 2 ga teng bo'ladi. AB katta asosni uzunligi esa 8 qo'shilgan 4, ya'ni 12 ga teng bo'ladi. Demak x ga qo'shamiz 2 ni qo'shamiz, demak ABimiz 12 ga teng. Mana shu ifodani 2 ga bo'ladigan bo'lsak 10 ga teng bo'lar ekan. Demak x plus 14 teng bo'ladi 20 ga. Bu yerdan x ning qiymatini aniqlaydigan bo'lsak 6 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob demak D ga kesmani uzunligi 6 ga teng. Bu javob B variantda joylashgan. 23-chi misol koordinatalar sistemasida OY va OF vektorlar tasvirlangan. OY hamda OF vektorlarining skalar ko'paytmasini toping. Dastlab demak skalar ko'paytma nima ekanligini bilib olishimiz kerak. İkkita vektor berilgan bo'lsa, uning demak koordinatalari x1, y1 hamda x2, y2lar berilgan bo'lsa, skalar ko'paytma degani mana shu ikkita vektorni ko'paytirganimizda o'zgarmas son chiqishi kerak. Skalar ko'paytmani demak ikki xil usulda topishimiz mumkin. Ularni modullari hamda ular orasidagi burchakning kosinus qiymati yordamida yoki bo'lmasa ularni koordinatalar yordamida bemalol topishimiz mumkin. Endi bizni hozirgi misolimizda demak ikkinchi usuldan foydalanish ozgina noqulayroq bo'ladi. Ya'ni kosinus alfani topishimiz ozgina ko'proq vaqt talab qiladi. Shuning uchun biz hozir birinchi usuldan foydalanganimiz ma'qul. Demak bizda O nuqtaning koordinatalari ma'lum 0 0, Y nuqtaning koordinatalari demak 4 7, F nuqtaning koordinatalari 9 3. Dastlab OY vektorini aniqlashga harakat qilamiz. Demak OY vektor teng bo'ladi Y nuqtani koordinatalaridan O nuqtani koordinatalar mos ravishda ayirishimiz kerak bo'ladi. Demak X tagi koordinatasidan X tagi koordinatasini ayiramiz. Y tagi koordinatasidan Y tagi koordinatasini ayiramiz. Demak koordinatalari 4 7 ga teng bo'lar ekan OY vektorini. Demak endi OF vektorini aniqlashga harakat qilamiz. Bunda ham demak 9 dan ayiramiz 0 ni. 3 dan ayiramiz 0 ni. Demak hosil bo'ladi 9 3. İkkita vektorni topib oldik. Endi mana shu ikkita vektorni skalar ko'paytmasini aniqlaymiz. Ko'paytiramiz demak O F vektor teng bo'ladi demak mos koordinatalarini ko'paytirib qo'shishimiz kerak bo'ladi. Demak x ni x tagiga ko'paytiramiz. 4 kere 9 qo'shilgan 7 kere 3. Demak 36 qo'shilgan 21 demak javob 57 ga teng bo'lar ekan. OY hamda OF vektorlarning skalar ko'paytmasi 57 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob D variantda joylashgan. 24-chi misol chizmada ABC to'g'ri burchakli uchburchak berilgan. Agar AD
perpendiküler YD hamda B burçagimiz 90 gradus bo'lsa, YD kesişim uzunligi 6. Demek BYDS 4 burçakning yuzasi 20 hamda AYD 3 burçakning yuzasi 16 ga teng bo'lsa, BS kesişim uzunligini toping. BS demek X deb belgilangan, mana shu X ni topishimiz kerak. Barcha ma'lumotlar berilgan. Endi AYD ham to'g'ri burchakli 3 burchak, ABS ham to'g'ri burchakli 3 burchak. Demek mana bu burchakni alfa deb oladigan bo'lsak, kelinglar mana bu burchakni beta deb olamiz. Demek alfa plus beta 90 gradusga teng bo'ladi. Chunki to'g'ri burchakli uch burchakning ikkita o'tkir burchagining yonasi 90 gradus bo'ldi. Bundan kelib chiqadiki, mana bu burchagimiz ham beta bo'lishga majbur. Demak, AED uch burchak bilan ABS uch burchaklarimizning burchaklari bir xil bo'lganligi uchun ular o'xshash bo'ladi. Demak, uch burchak ABS o'xshash bo'ladi. Uch burchak AED ga. Demak, bu ikkita uchburchagimiz o'xshash uchburchaklar bo'ladigan bo'lsa, yuqoridagi xossalardan foydalanishimiz mumkin. Uchburchak yuzalar nisbati, demak, o'xshashlik koeffitsientini kvadratiga teng bo'ladi. Mos tomonlar nisbati esa o'xshashlik koeffitsientiga teng bo'ladi. Endi bizda mos tomonlar deganda nimani tushunishimiz kerak? Kichkina uchburchagimizda, mana bu kichkina to'g'ri burchakli uchburchakda alfa burchak qarshisida 6 yotibdi. Demak, katta uchburchagimizda alfa burchak qarshisida x tomon yotibdi. Demak, katta uchburchakning kichkina uchburchakka nisbatini topamiz. Demak, katta uchburchakda alfani qarshisida x yotibdi. Demak, bo'lamiz. Kichkina uchburchakda alfani qarshisida demak 6 yotibdi. Bu bizda burchak koeffitsientiga teng bo'ladi. Endi yuzalar nisbatini olamiz. K kvadrat teng bo'ladi. Katta uchburchagimizning yuzasi demak S, A, B, S teng bo'ladi. Demak 16 ga 20 ni qo'shishimiz kerak. Umumiy yuza 36 ga teng bo'ladi. Demak katta uchburchak yuzasini bo'lamiz. Kichkina uchburchak yuzasi bizda 16 ga teng. K kvadrat shunga teng bo'ladi. Bu yerdan K ni topadigan bo'lsak 6 taqsim 4 ga teng bo'ladi. Qisqartiradigan bo'lsak 3 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Demak bu yerdan x ni topadigan bo'lsak 6 K ga teng bo'ladi. Demak 6 ko'paytirilgan K ni qiymati bizda 3 taqsim 2 ga teng. Javob 9 ga teng bo'lar ekan. Bundan kelib chiqadiki BS katetning demak uzunligi 9 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob D variantda joylashgan. 25-chi misol uchburchakning tomonlari 41, 41, 80 ga teng bo'lsin. Bisektrisalar kesishish nuqtasidan katta tomongacha bo'lgan eng qisqa masofani toping. Demak, uchburchagimiz teng yonli uchburchak bo'lar ekan. Yon tomonlar uzunliklari 41 ga teng, eng katta tomon ya'ni asosi 80 ga teng. Bisektrisalar kesishish nuqtasini topib oldik mana. Demak, uchidan tushirilgan bisektrisa teng yon uchburchakda ham mediana ham balandlik vazifasini bajaradi. Mana shu bizda demak yordam beradi hozir misolimizni ishlashimizda. Demak, bisektrisalar kesishish nuqtasidan katta tomongacha bo'lgan eng qisqa masofa demak. Mana bu nuqtadan 80 uzunlikdagi tomongacha bo'lgan eng qisqa masofa mana bu perpendikulyarga teng. Demak, mana shu x kesmani topadigan bo'lsak, bizda javobimiz topgan bo'lamiz. Eng qisqa masofa x ga teng bo'ladi. Mana bu kesmani esa y deb belgilab oldik. Demak x plus y bizda uchidan tushgan bisektrisa balandlik vazifasini bajaradi. Balandlikka teng bo'ladi. Endi mana shu balandlikni topishga harakat qilamiz. Buning uchun demak mana bu mediana ekanligini bildik. 80 ni teng ikki bo'ladigan bo'lsa bu kesmamiz 40 ga teng bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki h ni kvadrati teng bo'lar ekan. 41 ni kvadratidan ayiramiz. 40 ni kvadratini h kvadrat teng bo'lar ekan. Demak 1 ko'paytirilgan 81 ga. Bu yerdan h ni topadigan bo'lsak 9 ga teng bo'ladi. Demak x plus y 9 ga teng bo'lar ekan. Endi uchburchak bisektrisasini xossasidan foydalanamiz. Demak mana bu uchidan tushayotgan bisektrisaga e'tibor qaratamiz. Endi mana bu uchburchak uchun, ya'ni to'g'ri burchakli uchburchak uchun e'tibor qaratamiz. Tushayotgan bisektrisamiz, demak mana bu katetni, ya'ni balandlikni x y kesmalariga ajratmoqda. Biz bisektrisa xossasini bilamizki, mana bu tomon 40 ga teng bo'ladigan bo'lsa, aytaylik 41 uzunlikdagi tomonimizni bisektrisa ajratgan mana bu kesmaga nisbati y ga nisbati teng bo'ladi. Mana bu 40 uzunlikli tomonni x ga nisbatiga teng bo'ladi. Ya'ni bisektrisa xossasidan foydalandik. Bu yerdan kelib chiqadiki 41 x teng 40 y ga. 41 x teng bo'ladi 40 ko'paytirilgan y ni topadigan bo'lsak, mana bu yerdan 9 minus x ga teng bo'ladi. Demak 41 x teng bo'lar ekan. 40 ni 9 ga ko'paytirsak 360 minus 40 x. Demak 81 x teng bo'ladi 360 ga. Bu yerdan x ni topadigan bo'lsak 360 taqsim 81 bo'ladi.
9 ga qisqartiradigan bo'lsak 40 taqsim 9. Demak aralash songa aylantiradigan bo'lsak 4,9 dan 4 ga teng bo'ladi. To'g'ri javobimiz demak C variantda joylashgan. 26-misol katetlari 12 va 16 ga teng bo'lgan to'g'ri burchakli uchburchakning uchlaridan bir xil 26 cm uzoqlikda joylashgan nuqtadan uchburchak tekisligigacha bo'lgan masofani toping. Demak, asosimizda to'g'ri burchakli uchburchak berilgan katetlari 12 va 16 va mana shuni 3ta uchidan bir xil 26 cm uzoqlikdagi mana bu nuqtadan tekisligigacha bo'lgan masofani toping. Demak, biz mana shu qiralarini chizadigan bo'lsak, piramida hosil bo'ladi. Demak, asosi to'g'ri burchakli uchburchak bo'lgan va barcha yon qirralari bir-biriga teng bo'lgan piramida hosil bo'ladi. Demak, barcha yon qirralari 26 ga teng. Xo'p, endi mana shu uchidan asosga tushirilgan eng qisqa masofa, umuman masofa balandlikka teng bo'ladi. Demak, piramidani balandligini topishimiz kerak. Endi agar piramidaning barcha yon qirralari bir-biriga teng bo'ladigan bo'lsa, mana shu piramidaning balandligi asosga tashqi chizilgan aylana markaziga tushadi. Demak, to'g'ri burchakli uchburchakda tashqi aylana chizadigan bo'lsak, u aylananing markazi gipotenuzaning o'rtasida bo'ladi har doim. Demak, h mana gipotenuzaning o'rtasiga tushirdik. Endi biz gipotenuzani topishga harakat qilamiz. Gipotenuzaning kvadrati teng bo'ladi 12 ni kvadratiga qo'shamiz 16 ni kvadratini. Demak 400 ga teng bo'lar ekan. Bu yerdan s ni topadigan bo'lsak 20 ga teng bo'ladi. Demak tengki bo'ladigan bo'lsa mana bu kesmamiz 10 ga teng bo'ladi. Mana bu kesmamiz ham 10 ga teng bo'ladi. Endi h ni topishga harakat qilamiz. Bizda to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'ldi. Katetlari h hamda 10 ga teng bo'lgan gipotenuza 26 ga teng. H kvadratga qo'shamiz 10 ni kvadratini 100 teng bo'ladi. Demak 26 ni kvadrati, demak h kvadrati teng bo'ladi 26 ni kvadrati ayrilgan keyinlar 100 ni 10 ni kvadrati ko'rinishida yozib beramiz. H kvadrati teng bo'ladi. Kvadratlar ayirmasdan foydalanadigan bo'lsak 16 ko'paytirilgan 36 ga teng bo'ladi. H ni topadigan bo'lsak 4 kara 6. Demak javob 24 ga teng bo'lar ekan. Demak mana shu uchidan asos tekisligigacha bo'lgan masofa 24 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob A variantda joylashgan. 27-savol. AB 25 cm kesmaning uchlaridan berilgan tekislikkacha bo'lgan masofalar AC 15 ga teng, BD 22 ga teng. AB kesmaning mana shu tekislikdagi proyeksiyasini toping. Demak, berilgan ma'lumotlarni chizmada tasvirlab oldik. Demak, proyeksiya tushirilganimizda mana shu tekislikka doimo perpendikular tushiriladi mos nuqtalardan. Demak, AC 15 ga teng, BD 22 ga teng. AB kesmamiz 25 ga teng, soyani topishimiz kerak, ya'ni DC kesmani topishimiz kerak. Keyin mana shuni x deb belgilaymiz. Bu ham x ga teng bo'ladi. Shunda x ni topishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, demak mana bu ham perpendikular bo'ladi. Endi mana bu AC kesmamiz 15 ga teng bo'lsa, mana bu kesmamiz ham 15 ga teng bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki, mana bu kesma 7 ga teng bo'ladi. To'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'ldi. X kvadrat qo'shilgan 7 ni kvadrati teng bo'ladi 25 ni kvadratiga. Demak x kvadrat teng bo'ladi 625 dan ayirishimiz kerak bo'ladi. Demak 49 ni x kvadrat teng bo'ladi 576 ga. Bu yerdan x ni topadigan bo'lsak 24 ga teng bo'ladi. Demak AB kesmaning tekislikdagi proyeksiyasining uzunligi 24 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob D variantda joylashgan. 28-misol. Demak A to'plam berilgan hamda B to'plam ham berilgan. Mana shu to'plamlarni demak kesishmasini qism to'plamlari sonini toping. Mana bu belgi demak A va B to'plamining kesishmasini anglatadi. Demak A to'plamining elementlari 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. B to'plamining elementlari 3, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Demak mana bu to'plamning ya'ni A bilan B kesishmasini to'plamini elementlari bu degani A da ham mavjud bo'lgan, B da ham mavjud bo'lgan elementlar hisoblanadi. Demak yozib olamiz. A bilan B ni kesishmasini to'plamlarining elementlari, demak ikkalasida ham mavjud bo'lgan elementlarni yozamiz. Demak 3 ikkalasida ham mavjud, 5 ikkalasida ham mavjud, 6 ikkalasida ham mavjud, 7 ham mavjud. Demak 7 dan keyin 8 ikkalasida ham mavjud. Demak 10 ikkalasida ham mavjud. Demak mana bu ikkita to'plam kesishmasini elementlari soni, demak 6 ta elementi bor ekan. Elementlar soni demak 6 ta ekan. To'plamning qism to'plamlari soni 2 darajasida n formula yordamida aniqlanadi. Demak 2 darajasida 6 teng bo'ladi 64 ga. Bundan kelib chiqadiki A bilan B to'plam
kesişmasining qism to'plamlari soni 64 ta bo'lar ekan. To'g'ri javob A variantda joylashgan. 29-misol 6 ta xodimdan ixtiyori ikkitasini necha xil usulda tanlab olish mumkin? Demak, bu misolni iki xil usulda ishlaymiz. Birinchi usulda bu misolni asl ma'nosini tushungan holatda ishlashga harakat qilamiz. Ikkinchi usulda, demak, formula yordamida ishlashga harakat qilamiz. Demak, mana birinchi usul. Demak, bizda 6 ta xodim mavjud. Ulardan ixtiyori ikkitasini tanlab olishimiz kerak. Demak, biz tanlayotgan joyda 2 ta o'rin mavjud, 2 ta xona mavjud. Mana shu 2 ta joy uchun 6 ta xodimni tanlab olishimiz kerak. Demak, bizda birinchi joy uchun 6 xil variant bor, chunki bizda 6 ta xodimimiz bor. Birinchi joy uchun, demak, bizda 6 xil variant bo'ladi. Endi ikkinchi joyimiz uchun bizda 5 xil variant qoladi, chunki birinchi joyga bitta xodimni joylashtirib qo'ydik. Bizda endi 5 xil variant qoladi. Demak, umumiy variantlar sonini topishimiz uchun ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Bizda 30 xil variant bo'ladi. Endi bitta narsaga e'tibor qaratishimiz kerak. Bu yerda biz hozir agar misol uchun Anvar bilan Boburni oladigan bo'lsak, AB ko'rinishida tasvirlangan edi. Ismini bosh harflarini oldik va Bobur bilan Anvarni ham oldik. Ya'ni BA ko'rinishida tasvirlanib qoldi. Demak, bu ikkita shaxs, ya'ni ikkita xodim bitta guruhni tashkil qiladi. Anvar bilan Bobur, Bobur bilan Anvar. Bu, ya'ni bir xil holat hisoblanadi, ya'ni bir xil usul hisoblanadi. Biz mana shu narsani, bitta holatni ikki marta sanab ketdik. Ya'ni har bir holatlarda bittadan holatni ikki martadan sanab ketdik. Demak, javobimiz bizda ikki marta ko'p bo'lib qoldi. Shuning uchun biz 30 ni 2 ga bo'lib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, umumiy holatda 15 xil variant bo'ladi. Endi ikkinchi usulda ishlashga harakat qilamiz. Buning uchun biz birlashmalar sonini topishimiz kerak bo'ladi. Nta umumiy holatdan katadan qilib birlashmalar sonini topishimiz kerak. Buning uchun n faktorial taqsim k faktorial ko'paytirilgan n minus k faktorial formulasidan foydalanamiz. Demak, biz 6 ta xodimni 2 tadan guruhlashimiz kerak. 6 faktorial taqsim 2 faktorial, demak, 6 dan ayirishimiz kerak bo'ladi 2 ni. 6 faktorial taqsim 2 faktorial ko'paytirilgan 4 faktorial. 6 faktorialni 4 faktorialga qisqartiradigan bo'lsak, 5 ko'paytirilgan 6, 2 faktorial esa 2 ga teng bo'ladi. Demak, mana bu xuddi shunday javob hosil bo'ldi. Ya'ni 30 taqsim 2, ya'ni mana bu 2 bizda aslida 2 faktorial edi. Demak, javob 15 xil usulda bo'lar ekan. To'g'ri javobimiz C variantda joylashgan. 30-chi misol: uzunligi 100 metr bo'lgan ko'prik suv sathiga parallel ravishda undan 2 metr balandlikda joylashgan. Ko'prik ostidan yuk kemalari o'tishi uchun u o'rtasidan teng ikkiga bo'linib, uchlari 30 gradus burchak ostida ko'tariladi. Ko'prikning ko'tarilgan uchlari suv sathidan qanday d balandlikda joylashgan? Demak, mana bu yashil uzuq-uzuq chiziqlar bilan ko'prikning dastlabki holati tasvirlangan. Ko'prik, demak, suv sathidan mana 2 metr balandlikda parallel ravishda joylashgan. Endi o'sha kemalar o'tadigan vaqtda ko'prik teng ikkiga bo'lindi. Demak, 100 metrlik ko'prik teng ikkiga bo'linsa, 50-50 metrdan hosil bo'ladi. Teng ikkiga bo'lindi va uchlari 30 gradus burchakda ko'tarildi. 30 gradus burchak ostida ko'tarildi. Demak, mana shu uchlari suv sathidan necha metr balandlikda joylashgan? Demak, mana shu balandlik D deb belgilandi. Bu balandlik, demak, mana bu H'ga 2 ni qo'shganimizga teng bo'ladi. Demak, biz H'ni topishimizni o'zi yetarli bo'ladi. Demak, mana bu, demak, bizda perpendikular bo'ladi. To'g'ri burchakli uch burchak hosil bo'ldi. Sinus 30 gradus aniqlaydigan bo'lsak, qarshisidagi katet H taqsim gipotenuza 50 ga teng bo'ladi. Bu yerdan H'ni aniqlaydigan bo'lsak, 50 ko'paytirilgan sinus 30, sinus 30 gradusda 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. H teng bo'lar ekan, demak 25 ga. Demak, D ni aniqlaydigan bo'lsak, 25 ga 2 ni qo'shamiz. Javob 27 ga teng bo'ladi. Demak, ko'tarilgan ko'prikning uchlari suv sathidan 27 metr balandlikda joylashgan bo'ladi. To'g'ri javob, demak, C variantda joylashgan.